O'zbek xalqi azal-azaldan mehmon do'st, samimiy va eng asosiysi insoniy xalqdir. Ko'rayotgan suratlaringizning barchasi 1956-yil O'zbekiston sobiq Sovet ittifoqi atalmish qo'shtirnoq ichidagi oshkoraviy demokratiya hukm surgan davlat tarkibida bo'lgan davrda fransuz olimi va tarixchisi Jak Dupake tomonidan fotoapparat tasmasiga muhrlangan. Mazkur davr haqida barchamiz tarixiy aniq, kerak bo'lsa juda aniq ma'lumotga egamiz. Qo'rquv sabab bitta medal va faxriy yorliq bilan ko'krak kergan yoshi ulug'larimiz yashagan mazkur davr fotosuratlarini tomosha qilishning o'zi yetarlidir.